oxirida bir og'iz istiqlol uchun qimmatli fikr taklifdiringiz yoki tanqidlaringiz bo'lsa, biz 10 yildan ortiq vaqtdan buyon shunday yiqilib qolib bugungi holatga keldik. Albatta, dünyanın her kaysi köylerdeki kardeşlerimizden, Avustralya'daki kardeşlerimizden köpler küçük yazıldı bizge. Ayeti yakış köylerdekini bildirip. Sizdeki ustalarımızdan elbette fikir anlaştığını ümit kılımız. Kandak nesle gidi kat kılışımız, yakı nimelerini terakki kıldırışımız. Yani bunun kesek, biz pek asılayda deydiğin sözümüz Allah sildir razı olsun deyimiz. Hakikaten tereşi otisle, yakış işlerini kılavat isle. Biz silenin işinlerden fəxrlənimiz, iftixarlənimiz və sizlərin bu şündaq cəpalıq işlərdə harmay tarmay, atalmay işlərinlərini davam qılışınlarını Allah nəsələ ki təxmin küçük qüvvət birişini sorayımız. Ədəm şu istiqlal qrupsu da təşkil edəm şu işidə xizmət qıvatqan qərindaşlarımdan ütüdü dəğinim. Toğul yaxşı qıvat sizlə, ləkin sizlərin əhvalınlarını düşünümüz. Sizlərə sizlərin qıvatqan cəpalıq xizmətinlərə layiq həq birilmeganligini ham bilimiz. Ham imkoniyatining bo'lmaganligini ham tushunamiz. Ammo qarindoshlarim, sizlar bir istiqlol televiziyasi yoki bir xizmat uchun bir narsa qilmasa, sizlar mushu da'voningki yuksalishiga, mushu da'voning to'g'ri yo'nalishga qarab minishiga sizlarning tuhfangiz intoyin zo'r. Buning mukofotini sizlar Allohdan shunchalik olasizlarki, hayron qolasizlar. Chunki sizlar o'zingizlar uchun qilmayapsizlar buni, bir millat uchun qilyapsizlar. Sizlərin oşu qəlbilik qıvatqan xizmətinlərinin nəticəsi də Avropa əllərdə yaşayatqan təşkilatlar var, o yadı bu yadı boğan təşkilatlar mı? Muşunda xizmət yaxşı ünümlük bulu dikəndə başqalar mı? Sizlərin ügünüb nurğun işlərini qılıb atıdı. Demək, sizlər bir sadəqi cariyinin ki, nimisini ulunu sağan kişilər. Əndi bunun da xizmət qılıb durub, başqa yerlərdən, başqalar imkaniyyat yaxşıkən, pulunu yaxşıraq biridikən, digən asasda, ma ulug'vor bo'lgan Allohningki dargohidan maqbul bo'ladigan bir ibodat xarakterli bir ishni moddiy narsaga tegishib o'tib o'zinglarningki oxiratliklaringni sizlarga cho'ng Alloh tarafidan keladigan mukofotni o'zinglarni yaroqlashtirib qolmasliginglarni o'tinaman. Amaliyotda bu ig'ir ish mana masala siz va sizningki atrofingizdagi qarindoshlar bir necha kundan beri aytdigan demak kech kunduz degandek mana hozir kech soat necha bo'pti hozir 12:25 o'tibdi kecha buni o'tirib o'tamiz amaliyotda bo'lsa boshqa yerda xizmat qilgan bo'lsa bu 8 soat ishlaymiz bo'ldi undan keyin bizni majburlayapmas deydi lekin sizlar xolis qilyapsizlar to'g'ri bu intoyiq jafoliq ish biz buni ko'ryapmiz hatto sir tutirib sizlarning nurg'un bizga bergan yordamlaringlardan biz suyunimiz masalan avstraliyada jamiyatlarimiz ilib borgan faoliyatlarda nurg'un ishlarni sizlar qilib berdinglar mishadin filmlarni ishlab berdinglar biz buni haqiqiy suyunimiz xususan avstraliyadagi sharq turkistonlik qarindoshlarimiz intayin sizlardan mamnun to'g'ri biz sizlarga sizlarningki moddiy jihatdagi qiyinchiliklarni bir to'g'ri hal qildik bir yordam qilolmadik ham qilmayotimiz bu amaliyotda bu bizningki umumiyuzlik hamma xalqimizningki buni tunib yetishini tavsiya qilaman imkon bor mushundoq bir qurolning biz uchun xizmat qilayotgan mushundoq bir o'rinningki taraqqiy qilishiga biz duoyimizni avvalan emas balki moddiy jihatda iqtisodiy jihatda qo'llab quvvatlashimiz bu bizningki majburiyatimiz alloh subhanahu va taolo sizlarga kuch quvvat bersin sizlarniki shu parda orqasida xizmat qilayotgan qarindoshlarimizga Alloh katta ajrlarni bersin yana oxirida yana aytganim Alloh sizlarni rozi bo'lsin ham sizlarni tabriklayman bu qilgan tirishchiliqingizga rahmat Alloh rozi bo'lsin inshaalloh shu duoyimni aytardik ko'pdan ko'p rahmat Alloh rozi bo'lsin.